Elektronikani ko'rmayapman-da, shu lokatsiyangiz bo'yicha keldim. Hozir tashib qo'ygan lokatsiyangiz bo'yicha. S1daman atak. Qayerdan kiradi dvorga shu kafeni oldidanmi desam, "Yo'q, men boshqa yoqqa ko'chganman-ku" deydilar. Boraman dedingmi? Ha, qil. Bagaj ham ochildi. Qizdirib qo'yaymi mashinani shart emas. 2 minut turursin.